Assalomu alaykum, Fazli oshxonaga xush kelibsiz. Hozir sizlar bilan xushxor, juda ham mazali bayramona salat tayyorlaymiz. 200 gram dudlangan halol mazali kolbasani iloji boricha yupqaro to'g'rab olamiz. Ushbu paraklarni to'rga bo'lib olishimiz kerak. 150 gram tovuqli rulenni ham shu tarzda to'g'raymiz. 100 gram qattiq sir. 1 dona tuzlangan yoki svejiy bodring va marinadlangan 100 gram qo'ziqorinni ham to'g'rab olamiz. Endi 3-4 osh qoshiq mayonezni qo'shib, salatni yaxshilab aralashtiramiz. Shu bilan takrorlanmas ta'mga ega juda ham mazali salatimiz tayyor. Ustiga ozgina pishloqni qirg'ichdan chiqarsak, salatimiz yanada mazali va chiroyli chiqadi. Siz ham albatta tayyorlab ko'ring va ushbu retseptimizni yaqinlaringiz bilan bo'lishing.